Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli va Uzmaster obunachilari. Bugun 25-mart, haftaning juma kuni, hammalarga juma ayyomi muborak bo'lsin. Uzmaster kanali uchun maxsus video tayyorlaymiz. Toshkent shahri 3-tepa tumani 5-qayrag'ochdan simental va shved buqalarimiz bor. Shularni yordam berishga harakat qilamiz. Videomizga yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'yasizlar, kanalimiz obunachilari kanalga mehmon bo'lishni, podpiska tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar. Xo'p, videomizni boshladik. Semental buqalarimiz va shved buqamiz sotiladi. Mana birinchisi semental buqamiz, 1,5 yashar. Hali tish bizmagan. Mana molning sifatlarini ko'rib turibsizlar. Mana oyoq qo'llari. Mana molimizning ustki qismlari. Molimiz nihoyatda chiroyli. Hech qanaqa aybi yo'q, yedi ichisiga, tan joni sog'ligi, sifatiga 100% kafolat. Mana bunisi ikkinchi buqamiz. Bunisi toza qo'ng'ir. Hozir qo'ng'ir zot kamayib ketdi. Mana qo'ng'ir zotli buqamiz. Toza simental bu ham. Molni ko'rib turibsizlar ziyonligini. Mana orqa qismlari. Mol jonivor karobka bo'yotibdi. Bu ham deta 1,5 yashar, 2 yashar buqa. Mana zotga olaman deganlarga simentalli ikkita udari mana. Yana bitta molimiz bor, bunimiz shved. 9 oylik qirg'iz chatishmagan toza nemetski shved. Mana tumshuqlari, mana quloqlari, shampan quloqliklari mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, shvedimizga kelsak, shvedimizni nima desa bo'ladi? Ali ko'pchilik Qirg'izistondan kelganmi deb so'rashyapti. Yo'q. Bu toza nemetski shved. Onaning qonida kelib, shu yerda tug'ilgan bu. Molimizni ko'ryapsizlar mana. Mollarimiz bir-biridan o'tadigan, bir-biridan aloq mollar xudo xolisi. Mana shu yerda orqa qismlari. Narxiga kelsak, 3 chalasiga bir joyda 60 million so'ralyapti, kami bor. Kelishamiz. Telefonimizni opsiyada qoldirib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa murojaat qilinglar, narxini kelishamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.